Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan energetikaning matematik masalalari fanidan graflar nazariyasini elektr sistemalari holat tenglamalarini yechishda qo'llanilishi mavzusini batafsil ko'rib chiqamiz. Elektr sistemalarini turg'un rejimlarini hisoblashda mos ravishda almashtirish sxemalari tuziladi. Bu almashtirish sxemalari real sistemaning har bir alohida elementlarini almashtirish sxemalari va ulanishlariga mos keladi. Ya'ni biz sizlar bilan quyidagi sxemani ko'rib chiqishimiz mumkin. Bu sxemamizda 6 ta L1, L2 va hokazo L6 liniyalar hamda ularni bog'lovchi 2 ta elektr stansiya, ya'ni generator 1 va generator 2 va 3 ta pasaytiruvchi podstansiya A, B, C dan iborat sxemani ko'rib chiqamiz. Har qanday yuqori kuchlanishli elektr zanjirini, ya'ni elektr sistemasini almashtirish sxemasiga o'tkazib olishimiz uchun biz bir nechta almashtirishlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Ya'ni kuchlanish manbasini elektr yurituvchi kuch va to'la qarshilik orqali ifodalashib olishimiz mumkin hamda yuklamalarni to'la qarshilik sifatida, teskari tok manba sifatida yoki beriluvchi tok ko'rinishida almashtirib olishimiz mumkin. Generatorlar, transformatorlar va elektr uzatish liniyalari almashtirish sxemalarida qarshilik ko'rinishida tasvirlanadi. Ba'zi hollarda transformatorlarning almashtirish sxemalari mos manbalar yoki yuklamalar bilan umumlashtirilishi ham mumkin. Mana birinchi yuqoridagi sxemada elektr stansiya generatorlari kuchlanish manbasi ko'rinishida, podstansiya transformatorlar qarshilik ko'rinishida tasvirlangan. Bu holda sxemalardan ham ko'pincha foydalanamiz. Odatda pastdagi sxemadan foydalanamiz. Ya'ni bu almashtirish sxemamizda elektr stansiyalari berilgan tok ko'rinishida tasvirlangan. Ya'ni dastlabki berilgan sxemamizni almashtirish sxemasi. Ikkalasi ham teng kuchli sxema hisoblanadi bir-biriga. Odatda ko'pincha biz pastdagi, ya'ni berilgan tok ko'rinishida tasvirlangan almashtirish sxemasidan foydalanamiz. Ya'ni almashtirish sxemalaridan foydalanayotgan vaqtimizda biz bir nechta zanjirlarni xarakterlovchi tarmoq, tugun, kontur kabi tushunchalarni qo'llaymiz. Ya'ni tarmoq deb zanjirning elektr yurituvchi kuch va qarshiliklar ketma-ket ulanishidan hosil bo'lganligiga aytiladi. Ya'ni hosil bo'lagiga aytiladi. Tugun ikki yoki undan ko'p tarmoqlarning ulanish nuqtasi hisoblanadi. Kamida ikkita tugun, ikkita tarmoqning ulanishi bo'lishi kerak. Kontur zanjirning shunday bir nechta tarmoqlarning ketma-ket ulanishidan hosil bo'lgan bo'lagiki, bunda konturning birinchi tarmog'ining boshlanishi konturga kiruvchi oxirgi tarmoqning oxiri bilan bir tugunda ulangan bo'ladi. Elektr ta'minot tizimlarining almashtirish sxemalaridagi qarshilik turg'un rejimlarini hisoblayotganda odatda o'zgarmas deb qabul qilinadi, ya'ni kuchlanishning miqdoriga bog'liq emas deb hisoblanadi. Bunda elektr sistemasining almashtirish sxemasi chiziqlik zanjirini ifodalaydi. Shuning uchun elektr ta'minot sistemasining turg'un holat rejimining matematik ifodasi chiziqli elektr zanjirining holat tenglamasi deyiladi. Elektr ta'minot sistemalarining almashtirish sxemalarining tuzilishi graf ko'rinishida ifodalanishi mumkin. Graf ko'plab 3 va qirralardan iborat bo'lib, qirralar ma'lum bir uchlar juftligini ulagan bo'lishi mumkin. Ya'ni qirralar bu yerda tarmoq, uchlar esa tugun bilan teng kuchli hisoblanadi. Grafning ixtiyoriy qismiga nim graf deyiladi. Ya'ni ixtiyoriy bitta tarmoqni o'zi ham nim graf bo'lib qolishi mumkin yoki bir nechta tarmoqdan tashkil bo'lishi ham mumkin. Ya'ni kamida bitta tarmoqdan iborat bo'ladi nim graf. Ikki ixtiyoriy uchni ulagan qirralarga nim graf deyiladi va u graf yo'lini belgilaydi. Agar graf yo'lining boshlang'ich va oxirgi uchlari mos kelsa, bu graf yopiq va tashkil qilingan deyiladi. Ya'ni yopiq konturdan iborat bo'lsa, agar grafda shunday yo'l topish mumkin bo'lsa-ki, u grafning ixtiyoriy ikki uchini bog'lasa, u graf bog'langan graf.
aks holda bog'lanmagan graf deyiladi. Agar graf qirrasi ma'lum bir belgilangan yo'nalishga ega bo'lsa, bu graf yo'naltirilgan deyiladi. Elektr ta'minot sistemasining almashtirish sxemasi odatda bog'langan graf tugunlarga tarmoqlardan iborat bo'ladi. Tarmoqlarni har birini ifodalovchi barcha kattaliklar, tuglar, elektr yurituvchi kuchlar, kuchlanishlar tushuvlari ma'lum yo'nalishga ega bo'lishi kerak. Usiz berilgan sxemaning rejimi hisoblanilmaydi. Agar yo'nalishlar berilmagan bo'lsa, biz buni ixtiyoriy belgilab olib, keyin hisoblashimiz mumkin. Ya'ni asl dastlabki berilgan prinsipial sxemamizni almashtirish sxemasidan keyin yo'naltirilgan, ya'ni bog'langan yo'naltirilgan graf holatiga keltirib oldik. Bu yerda to'la qarshiliklarni hammasini yo'naltirib, tarmoq sifatida, ya'ni qirra sifatida ajratib olingan. Kontrlarimizga ham yo'nalishlar berib olingan. Bu yerda tarmoqlarning yo'nalishi ko'rsatilgan. Sxemalarni graf ko'rinishida ifodalaganda qarshilik va elektr yurituvchi kuchlarni maxsus belgilashlarga ehtiyoj yo'q. Berilgan yo'naltirilgan grafimizga ikkita matritsani doimo tuzishimiz mumkin. Birinchisi M matritsa, ya'ni insidensiyaning birinchi matritsasi tugunlar bilan tarmoqlarni bog'lovchi matritsa. Ikkinchi matritsamiz N matritsa. Ya'ni insidensiyaning ikkinchi matritsasi mustaqil konturlarni tarmoqlar bilan bog'lovchi matritsa. Dastlab M matritsani tuzishni ko'rib chiqamiz. M matritsa quyidagi elementlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni M matritsamiz to'g'ri to'rt burchakli matritsa bo'ladi doimo. M matritsamiz +1, -1 va 0 qiymatlarini qabul qilishi mumkin. M matritsamiz elementi qachon +1 bo'ladi? Agar tugun tarmoqning boshlang'ich nuqtasi bo'lsa, o'sha elementimiz +1 qiymatni qabul qiladi. Agar tugun tarmoqning oxirgi nuqtasiga to'g'ri kelayotgan bo'lsa, u holda -1 qiymatni qabul qiladi. Agar tugun tarmoqqa tegishli bo'lmasa, 0 qiymatni qabul qiladi. Ya'ni bizda berilgan sxemamizda 6 ta tugun iborat edi va 6 ta tarmoqdan iborat edi. Bu yerda hozir kvadrat matritsa holatda turibdi xususiy holda. Odatda to'g'ri to'rt burchakli matritsa ko'rinishida bo'ladi. Har doim kvadrat holatda bo'lmaydi. Bu xususiy holda qoladi. Ya'ni ko'ryapsizki, bu yerda tugunlar satrlarni ifodalaydi, tarmoqlar esa ustunlarni ifodalaydi. Ya'ni bizning sxemamiz, ya'ni elektr sxemamiz nechta tugundan iborat bo'ladigan bo'lsa, shuncha satrdan iborat bo'ladi M matritsa elementlari. Agar elektr zanjirimiz nechta tarmoqdan iborat bo'ladigan bo'lsa, matritsamiz shuncha ustundan iborat bo'ladi. Insidensiyaning ikkinchi matritsasi N matritsamiz ham to'g'ri to'rt burchakli matritsa bo'ladi. Ya'ni bu ham N matritsa ham 3 ta elementni qabul qiladi, ya'ni 3 ta qiymatni qabul qiladi. N matritsa elementlari +1, -1 va 0 qiymatlarini qabul qiladi. N matritsaning elementlari qachonki +1 bo'ladi, agar tarmoq konturga tegishli bo'lsa va kontur bilan tarmoq yo'nalishlari ustma-ust tushsa. N matritsa elementi -1 qiymatni qabul qiladi, qachonki tarmoq konturga tegishli bo'lsa va yo'nalishlari qarama-qarshi tushsa, -1 qiymatni qabul qiladi. N matritsaning elementi 0 qiymatni qabul qiladi, qachonki tarmoq konturga tegishli bo'lmasa. N matritsaning har bir qatori mustaqil konturga qaysi tarmoqlar kiradi, ular kontur yo'nalishiga nisbatan qanday yo'nalganligini ko'rsatadi. Har bir ustun esa ushbu tarmoq qanday mustaqil konturlarga kiradi va uning yo'nalishlari konturlar yo'nalishini bilan mos kelish kelmasligini ko'rsatadi. Ya'ni N matritsaga qarab biz tarmoq zanjirining yo'nalishlarini va o'zaro konturga yo'nalishlarini
chizib olishimiz mumkin. Ya'ni invertorga qarab turib ham zanjirni keltirib olishimiz mumkin. Bu yerda kontrollar, mustaqil kontrollar soni matrisani satırlarını ifodalaydi, tarmoqlar matrisani ustunligini ifodalaydi. Ya'ni nechta mustaqil kontrollardan iborat bo'ladigan bo'lsa, n matrisani shuncha satırdan iborat bo'ladi. Tarmoqlar soni nechta bo'ladigan bo'lsa, elektr zanjirida n matrisaning ustunlar soni ham shuncha qiymatni qabul qiladi. Insidensiyaning birinchi va ikkinchi matrisasi orqali biz har qanday shey yuqori kuchlanish elektr zanjirini hisoblayotganimizda shu matrisalar orqali biz keyingi hisoblashlarni amalga oshirishimiz mumkin. Ya'ni n matrisa hamda m matrisalar bog'lovchi matrisa hisoblanadi. Ya'ni m matrisa kubinlar bilan tarmoqlarni bog'lasa, n matrisamiz konturlar bilan tarmoqlarni bog'laydi. Ya'ni shu ikki matrisa orqali biz keyingi hisob kitoblarni, ya'ni tarmoqlardagi to'klarni topib olishimiz mumkin. Qachonki yuklamalar va qarshiliklari berilgan bo'lsa, tarmoqning qarshiliklari berilgan bo'lsa, keyingi darslarimizda biz shular bilan batafsil ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.